Yana bir mashinamizni reklama etamiz, do'stlar. Choco Sweet Midnight. Yana, do'stlar, nima deydi bu? Чисто qoraga o'xshab turadi ekanman. Chiroy turadi ekanman, diskalari qara. Choco Sweet Midnight ham. Mashina shu справка 2025 aprelda chiqqan mashina, do'stlar. 10 kunlik mashin. Красный родной. Mashinamiz shu справка da, avtomat коробка, ABS magnitofonlari bor. Rangi cho'katella. 14.04.25 chiqqan sanasi. Bu mashinamizning ham narxi 160 million so'm, naqd pul bo'lsa 158 million so'm, do'stlar. Shu справка da mashinamiz. Avtokredit etib olaman desanglar, 50 so'm chiqadi, yozib qoldiramiz. Mashina Avtoshop Gurlanda turadi, do'stlar. Mashinalarimiz ko'p, kelaverasizlar. Kelishtirib beramiz. Mitya, ne gap shunda bugun? Opanglar etdi. Hozir, xudo xohlasa, mana foydalanamiz kelib turibdi, savdomiz o'xshasa.